Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiydan murakkabgacha kanalining a'zolari. Avvalgi test tahlilimizni tanishgan 18-ta savolimizning keyingi qismini, ya'ni matnli test tahlili bilan bugun birgalikda tanishib chiqamiz. Matnli testlarni ishlashga doir eng asosiy maslahatlar beriladi. Demak, boshladik. 19-chi savolda e'tibor beradigan bo'lsak, bizga kerak bo'lgani, asosan e'tibor berishimiz kerak bo'lgani subtitle, ya'ni sarlavha. Sarlavhani tanlab olishda asosan matnni to'liq o'qib chiqish tavsiya qilinadi, lekin eng oson yo'li sarlavha topishda men quyidagi maslahatni bergan bo'lardim. Negaki, ingliz tilidagi asosiy matnlar quyidagi holatda yoziladi. Ya'ni birinchi fikr keltiriladi, keyin fikrning sababi keltiriladi, sababga yarasha misol, misolning natijasi kelib chiqadigan holat va oxir xulosa tartibida beriladi. Ushbu matn ham ushbu holatga, ya'ni formulaga mos tarzda yozilgan, ya'ni fikr, sabab, misol, natija va xulosa. Shu sababli ham sarlavhani topishda birinchi fikr bilan gapning so'ngidagi xulosa qismini o'qib olishimiz kerak. Demak, biz most of bilan boshlangan birinchi gapga va oxirdagi if bilan boshlangan oxirgi gapga qarashimiz kerak. Ya'ni birinchi gapda most of you are probably tired of spam emails deyapti. Sizlarning ko'pchiligingiz spam xabarlardan charchagan deyapti va oxirda xulosa qilib, agar spam xabarlarni ochsangiz, virus kompyuteringiz zararlanishi mumkin deyapti. Ushbu holatdan kelib chiqqan holatda sarlavha tanlaydigan bo'lsak, biz 19-chi savolda hammasi variant bir sirami o'qib chiqamiz. Ya'ni A variantda boshqa biror kimga xabar yozmang deyapti. Ikkita gapdan chiqarib olayotgan sarlavhamiz umuman yaqin emas bunga. Biror kim biror narsa onlaynligiga ishonmang deyapti. Bu haqda ham gapirilmagan, ya'ni fikr va xulosa qismida phishing programmalarini tez-tez ishlating deyapti. Bu narsa misollarda berib o'tilgan matn ichida, lekin bu aynan shu sarlavhani o'zi degani emas. Bu D variant bo'ladi. Boisi spam xabarlardan ehtiyot bo'ling, watch out for dan ehtiyot bo'ling degan ma'noda kelyapti. Ya'ni xulosa qismida ham aytayapti, agar spam xabarlarini ochsangiz, kompyuteringiz virus zararlanishi mumkin. Bundan kelib chiqib aytishimiz mumkinki, spam xabarlardan ehtiyotkor bo'lishimiz kerak. Shuning uchun 19-chi savolning javobi D. Sarlavha tanlashda asosan shu holatga e'tibor bering. Keyingi savolga qaraymiz. Keyingi savolda not true degan qismga qaraymiz. Spam xabarlar haqida to'g'ri bo'lmagan narsani topishimiz kerak. Ya'ni xatosini. Demak, spam xabarlar haqidagi ma'lumotlar bilan tanishib chiqamiz. Qarang. Demak, ikkinchi gapdan boshlab o'qiymiz, chunki birinchi gap bilan tanishib chiqdik. Spam emails, spam xabarlar insonlarning ruxsatisiz qabul qilinadi degan ma'noda bo'lyapti. Demak, variantlarga qaraymiz. Shu narsa bormi? Demak, C variantda bu narsa bor. Insonlarning qabul qilmasdan kirib olayotgan xabarlar deb C variantda yozilgan. Buni chiqarib tashlaymiz. Negaki, matn ichida berilgan va bu to'g'ri xabar. To'g'ri bo'lganligi sababli C'ni olib tashlaymiz. Keyin A, B, D variant qolyapti. Buni ham matn ichidan ko'rib chiqamiz. Bormi yoki yo'q? Agar yo'q bo'lsagina to'g'ri bo'ladi. Keyingisini o'qiymiz. Spam xabarlar xabarlar qutingizni to'ldirib qo'yishi va vaqtingizni nafaqat vaqtingizni hamda xabarlar qutingizni to'ldirib qo'yishi mumkin deyapti. Bu haqda variantlarda yozilmagan. Keyingi qismga qaraydigan bo'lsak, darhaqiqat ularning ba'zi birlari reklama, ya'ni yoqmaydigan reklamalarga qaraganda ko'proq kelishi mumkin deyapti. Bu haqda adashmasak, variantlar orasida yozilgan. Reklamalar uchun ko'p insonlarga odatda jo'natiladi deyapti. Demak, D variantni ham olib tashlaymiz. 20-chi savolda negaki bu narsa ham matnda berilgan. Hech qachon biror bir nimani to'g'ri yoki xatoligini topishda matnda aynan berilgan narsani belgilab qo'ymaslik kerak. Agar shunday bo'layotgan bo'lsa, men
yo sinov olib qo'yishi mumkin yoki dini to'g'ri deb qo'yib qo'yishi mumkin. Shu sababli xato fikrni topishda asosan matnni ichidan kelib chiqqan holatda ishlash kerak. Aynan o'sha keltirilgan fikrni belgilab qo'yish xato hisoblanadi. Keyingi qismga qaraymiz endi. Keyingisiga qarayapmiz. Spam emails may be dangerous. Spam xabarlari xavfli bo'lishi mumkin deyapti. Demak, xavfli bo'lishi mumkin. Avariyatda nima deyapti? Spam xabarlar hech kimni ranjitmaydi va xavfli emas deyapti. Demak, bizga kerak bo'lgan javob ham A variantda berilgan ekan. Savolimizning to'g'ri javobi A variant. Bu esa spam xabarlar xavfli bo'lishi mumkin deb aytib o'tirib, variant ichida spam xabarlar xavfli emas deyapti. Bu teskari ma'noda bo'lganligi, aksi bo'lganligi uchun A variantni to'g'ri deb qabul qilamiz. Bu esa savolning shartida ham to'g'ri bo'lmagan jumlani toping degan. Bizga A variant kerak. B variantiga chiqib ketdi deyishingiz mumkin. Buni matnning keyingi qismini o'qish orqali bilib olishimiz mumkin. Birinchi, matnni to'liq o'qib chiqishni maslahat bermayman. Mana personal information degan narsani matndan yuzaki bo'lsa ham ko'z yugurtirgan holatda topib olamiz. Demak, qani ket. Yo'li yuzda information degan joyni topdik. Endi qarang, agar siz bu ishni qilsangiz deyapti, sizning pulingizni o'g'irlash uchun ma'lumotlaringizni ishlatadi deyapti. Demak, ma'lumot degan qismga qarab bildikki, u shaxsiy ma'lumotlaringizni o'g'irlashi mumkin deyapti. B variant shu sababli ham xato. Negaki, bu to'g'ri jumla. Bizga esa xato jumla kerak. Endi 21-savolga qaraymiz. Spam xabarlarda sizdan nima so'ralmaydi deyapti. Endi biz o'sha information, password, username, virus degan so'zlarni matn ichidan qidirib ko'ramiz birgalikda. O'sha joyda berilmagan holatda nega to'g'ri javob bo'ladi. Misolchi qarang. Xo'sh. Account number, username, password belgilarik, information deb belgilaydik. Endi o'qib chiqamiz. Email xabarlar asosan sizdan ba'zi ma'lumotlar so'raydi. Masalan, bank hisob raqami, foydalanuvchining nomi yoki kodni so'rashi mumkin deyapti. Demak, endi variantlarga bir sirama qarab chiqamiz. Bu yerda ma'lumot aytilgan, olib tashlaymiz. Negaki bizga so'ralmaydi degan notga urg'u bergan holatni kattalashtirib qo'ygan. Bizga so'ralmagan narsasi kerak. Username foydalanuvchi nomi yuqorida eslab o'tildi. Shuning uchun ham D variant deb olib tashlaymiz. Kod ham aytib o'tildi, password deb. Faqatgina virus aytilmagan. Faqatgina gap tarkibida virus aytilmaganligi sababli B varianti to'g'ri deb belgilaymiz. 22-savolga qaraymiz endi. Spam xabarlar qanday insonni aldaydi deyapti. Biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgani chetga qarashimiz kerak. Demak, hammasini variantlar bir sirini o'qib olamiz. A variantda deyilyaptiki, bank haqiqiy bank saytlari bo'lmagan holatda to'g'ri kiradi degan ma'noda bo'lyapti. B variantda reklama uchun insonlarga pul to'laydi. Variantda ofisidan turib insonlarga qo'ng'iroq qiladi va foydalanuvchi nomlarini insonlar foydalanuvchi nomini olish orqali insonlarga yordam beradi deyapti. Demak, biz qanday aldash kerak mumkinligini matnda topamiz. Demak, chet degan qismga e'tibor berib, chet berilgan gapni topib olishimiz kerak. Odatda. Demak, bizga kerak bo'ladigan qism hozir bu yerda yozilgan. The emails usually have a link to a page that looks almost like that of the real bank deyapti. Demak, email xabarlar odatda haqiqiy bankning ko'rinishidagi sahifalarga ulanib olgan bo'ladi deyapti. Va mana shu orqali ular sizdan foydalanuvchi raqami va kod shunga o'xshash narsalarni so'rab, sizning pulingizni o'g'irlashi mumkin deyapti. Demak, bu aldashga yaqinroq bo'lganligi sababli, ya'ni haqiqiy bank linklariga bog'langanligi uchun insonlarni aldab olish oson bo'ladi degan ma'noda gap berilgan. Shundan foydalangan holatda biz to'g'ri javob qilib, A variantni belgilashimiz mumkin. Boisi matnda ham berilgan. Qolgan javoblarning xatoligi get username o'sha bank saytiga kirib ketadi. Matnda insonlarga ofisda turib qo'ng'iroq qiladigan joyi yo'q, reklama uchun insonlarga to'laydi degan joyi ham mavjud emas. Xato javoblar. 22-savolning to'g'ri javobi A variant. Keyingi savolga o'tamiz. Keyingi matnga o'tamiz. Birinchi avvalambor matnni o'qib olishdan avval
savolni o'qib nimaligini tushunib olishimiz kerak va uni maktabdan o'qimagan holatda ko'z yugurtirgan orqali topamiz. Asosan test ishlashda, matnli testlar ishlashda shu usul foyda beradi. Boisi ko'pchilik birinchi matnni o'qib yuzaki bo'lsa ma'lumotga ega bo'lib olayin deydi. Lekin to'g'ri o'qib tushunish mumkin, biroq insonni esdan chiqib ketadi baribir. Shu sababli meni maslahatim birinchi savolni keyin matnni ichidan topish kerak. Demak 23-chi savolni birgalikda o'qib olamiz. Demak deyilyaptiki, qo'pol va muloyim fe'l o'rgatish texnikasi taqqoslanganda yozuvchi nazarda tutdiki deyapti. Keyin biz e'tibor berayotgan so'zimiz letter. Letter degani ikkinchisidan oxiri deyilyapti. Ikkinchisidan oxiri bo'lgandan keyin bizga tough gentleman, gentle qismi kerak bo'ladi. Muloyim qism. Ya'ni fe'llarni tarbiyalashing muloyim, yumshoq usulda degan ma'noda bo'ladi. Biz o'sha qismni yozuvchi nimani nazarda tutganligini topishimiz kerak matndan. Demak, ushbu holatda o'sha muloyim qism, muloyim o'rgatish usuliga e'tibor berishimiz kerak va uning umumiy xulosasini olishimiz kerak matnni o'qigan holatda. Demak, birgalikda matnni ko'z yugurtirib chiqamiz. O'sha gentle training degan qismni topib olamiz avvalambor. Gentle training matnning quyidagi qismida hozir Hold trend telefon kalus. Xo'sh. Mana gentle method. Muloyim uslub deyapti, talab qiladi ertaroq boshlashni va buni xulosa aytganimdek, bizga xulosa qism kerak. Negaki, testni belgilashda xulosa nazarda tutilgan. Shu sababli aytganimdek, ikkinchi fikr keltirayotgan joyda ham avval fikr avval fikr, sabab, natija, misol, natija va xulosa beriladi. Shu sababli o'sha gentle methoddan oxirgi gapga qaraymiz. Boisi xulosa qism eng so'ngida beriladi. Shu sababli matnni bosh qismini o'qib o'tirmasdan birdaniga gapni oxiriga tushamiz. Eng so'nggi qism, sochdan boshlab qaraymiz. Demak, aytilyaptiki, such extreme cases must probably be taken with a grain of salt. But they do underline the general principle relationship between elephant and trainer is key to successful training degan qismga qaraymiz. Ya'ni fe'l bilan tarbiyalovchi o'rtasidagi asosiy muvaffaqiyatning kaliti hisoblanadi deb key to successful training deb yozilgan. Qolgan qism tarjima qilish shart emas. Bizga xulosalovchi qism kerak. Shu sababli 23-chi savolni to'g'ri javobini aniqlashda o'sha successful training e'tibor bergan holatda variantlarni birgalikda ko'rib chiqamiz. Student largely immoral deyapti. Immoral tarbiyaga zid bo'lgan deyapti. Lekin bu muvaffaqiyatli deyilganiga uncha to'g'ri ham kelmaydi. Shu sababli A variantni olib tashlaymiz. Bu haqida gap ketmagan gap so'ngida. The method which is more successful. Bu to'g'riroq kelyapti. C variantga qaraydigan bo'lsak, vaqtni juda vaqtni tez tejaydi, sovg'alarga yetishmovchilik bo'ladi deyapti. Lekin bu haqda gapning oxirida aytilmagan e'tibor bergan bo'lsangiz, D variantda esa, C variantda ham shuning uchun chiqarib tashlaymiz. D variantda esa fe'lni zararlash uchun ehtimoli ko'proq bo'ladi deyapti. Lekin bu muloyim tarbiyalash usuli zararlidan ko'ra foydaga yaqinroq deb aytilganligi sababli getus to successful training degan qismga qaraydigan bo'lsak, aytilgan shu savolga bizning kerak bo'ladigan to'g'ri javob D variantda berilgan. 24-chi savol. Demak, eng muhim fikr shunday kelyapti. Training an elephant is deyapti. Fe'llarni tarbiyalash bu deyapti. Matnni ko'rib chiqamiz. Aynan training an elephant degan qismga qarashimiz kerak. Matndan ushbu qismni topib o'qib olamiz. Demak, boshidan qidirishni boshlaymiz. Ko'z yugurtirish orqali bizga kerak bo'ladigan qism bu yerda berilgan ekan. Demak, mana shu qismni o'qib olamiz. Elephants like to have one master just as dogs do. Fe'llar faqatgina bir tayyorlovchi usta bo'lishini yoqtiradi deb aytilgan. Ya'ni o'sha elephant training dan keyingi gap
Ya'ni birinchisi aytilyapti mana The First Essential in Elephant Training deyapti. Ya'ni fillarni tarbiyalashdagi birinchi muhim narsa shundaki deb gapni davom ettiryapti. Fillar faqatgina bir xo'jayini bo'lishini xohlaydi va yoqtiradi deyapti. Demak, ushbu holatga gapga munosib bo'lgan javobni belgilashga harakat qilib ko'ramiz. Variantlarni bir sirma ko'rib chiqamiz. Avvalida aytilyaptiki, trenerni o'zgartirmaslikni deyapti. Bu to'g'riroq kelyapti. Negaki, fillar umri davomida faqatgina bir trener yordamida biror bir narsani o'rganishi mumkin deyapti va buni yoqtiradi deb aytyapti. Avariant turib tursa, keyingisini ko'ramiz. Kompaniya uchun fillarga it berish bu haqda matnda aytilmagan. Affection to show it lots of affection. Affection salbiy ta'sir ko'rsatmoqda adashmasam, ko'p salbiy ta'sir ko'rsatish natijasini namoyon qiladi deyapti. D variantda buzoqlarni tarbiyalashga harakat qilmaydi deyapti. Bu yerda Colvis buzoqlar haqida umuman gap ketmagan. D variant ham chiqib ketyapti. Bizga faqatgina kerak bo'lgan A variant qolyapti. Trenerini o'zgartirmaydi deyapti. Fillar o'zini tayyorlanish trening jarayonida deyapti. Xo'jayinni o'zgartirmagan holatda. Bu esa matnimizning quyidagi The First Essential degan gapning ikkinchi qismida Like to have one master degan joyida berilgan. Keyingi savolga qaraymiz. 25-chi savol. 25-chi savolni e'tiborimiz tortayotgani Tough Training Technique. Ya'ni qo'pol tarbiyalash uslubi deyapti. Demak, qo'pol tarbiyalash uslubiga doir bo'lgan yuqoridagi gaplarni matn ichidan ko'rib chiqamiz. Boisi matnni to'liq o'qimaganmiz, shunchaki yuzaki holatda ishlayapmiz. Demak, birinchi tough trainingga e'tibor berishimiz kerak. Tough and gentle training. Bu gapning uchinchi qismidan boshlangan. Negaki, gapning ikkinchisida ya'ni fillar tarbiyalashni ikkita usuli bor, qo'pol va muloyim deb boshlangan va birinchi usul deb bu the formal method deb boshlagan. Ushbu holatda aytilyaptiki, keyingi gaplarni ko'z yugurtirib o'qib chiqadigan bo'lsak, this is stupid method of training degan gaplar bor. Ya'ni bu tarbiyalashning ahmoqona uslubi deyapti. Kamiga apart from any moral considerations. Tarbiyaviy holatdan tashqari, ya'ni tarbiyasiz holatda degan ma'noda gaplar berilyapti. Kamiga bu yuqori tarafda setting elephant to walk and petting him. Uni urushga asoslangan deyapti. Demak, ushbu qisqa qisqa tarjimalardan umumiylashtirib topadigan bo'lsak, variantlar bir ko'rib chiqamiz. Muloyim usulga qaraganda ancha tezroq deyapti. Bu haqda gap gapirilmagan. Nega fillarni urib tarbiyalash orqali, ya'ni tarbiyasiz holatda tarbiyalash orqali ularni ahmoqona usul orqali tarbiyalaydi deyapti. Avariant ushbu shu holat uchun xato hisoblanadi. Chunki muloyim usulga qaraganda tezroq degan gap berilmagan matnda ichida xato chiqarib tashlaymiz. Jismoniy kuchni ko'p talab qiladi deyapti. Bu haqda ham buncha aytilmagan. Creates cheerful loyal elephants. Bu fillarni sadoqatli xursand qilib tarbiyalaydi degan ma'noda bo'lyapti, lekin matnga qaraydigan bo'lsak buni aniqlashtirib olishimiz uchun aytyapti turn into man killer. Ushbu holat fillarni resentful achchiqlanuvchi hayvonlarga aylantirib qo'yadi va natijada insonlarni o'ldiruvchi jonzotga aylantirib qo'yishi mumkin. Ushbu uslub degan ma'nodan gap kelyapti. Shu sababli biz keyingi variantni ham olib tashlaymiz, chunki sadoqatli xursand qilib tarbiyalanyapti. Odam o'ldiruvchi fe'llar sadoqatli bo'lmasligi 100% aniq, shu sababli seni ham olib tashlaymiz. D variant qolyapti. D varianti tarbiyasiz, nafaqat ahmoqona hamda tarbiyasiz deyapti. Ushbu gap matnni ichida berilgan paraphrase holatida asosan, ya'ni boya ko'rgan joyimizda yuqorida ko'rdik, apart from any moral considerations, this is stupid. Ya'ni tarbiyaviy holatdan tashqari ahmoqona usul ham deb aytilyapti. Bundan kelib chiqadiki, bizga kerak bo'ladigan to'g'ri javob 25-chi savoldagi D variant. Tarbiyasiz va ahmoqona. 26-chi savol. Underline so'zini berilgan ma'nosini toping deyapti.
Demek underline'ga e'tibor beramiz. Matnda qayerda kelgan? O'sha underline degan qismni topib olishimiz kerak. Demek boya ko'rgan joyimizda underline sözü bor. Say to underline the general principle. Demek durdan keyin kelayotganligi uchun aynan urg'u berib aytayotganligi sababli durdan keyin bilan present simple zamonda direkt gapda do ishlatilmaydi, lekin asosan gapga urg'u berish maqsadida do ishlatilgan ishlatiladi va undan keyin fe'l bir kelishi kerak. Demek underline ostki chiziq deb ostki ma'nosi kelmayapti. U fe'l ma'nosi kelyap. Ushbu holatda tarjima qilinishini topib olishimiz kerak. Matnni o'qigan holatda underline'ni masalan siz bilmaysiz, lekin matnni keyingi qismini o'qish orqali tarjimasini chiqarib olish mumkin. Zeta underlines the general principle that the relationship between elephant and trainer is the key to successful training. Ular bajarishlik umumiy prinsiplarini urg'u bergan holatda aytishadiki, fe'l tarbiyalovchi va fe'l o'rtasidagi muvaffaqiyatning kaliti hisoblanadi, deyapti. Demak, do underline'ni umumiy qilib tarjima qiladigan bo'lsak, urg'u berishlik ta'kidlaydiki degan ma'noda tarjima qilishimiz mumkin, chunki boshqa gapni chiqarib olish qiyin. Demak, biz belgilashda familiarize adashmasam yaqinlashtirmog'ini, lekin shuni yaqinlashtiradiki desak gapni ma'nosini buzib yuboradi, olib tashlaymiz. Take for granted bilan make bold adashmasam rishta bog'lamog'ini, buni ham qo'ysak ma'noni buzib yuboradi. Faqatgina b va c qolyapti. Sini javobini bilmayman, lekin emphasize urg'u bermoq, ta'kidlamoq ekanligini bilganim uchun buni belgilab qo'yishim kerak. Negaki inson o'zi bilmagan narsani belgilasa xato bo'lishi 100% aniq. Boisi underline urg'u bermoq, ta'kidlamoq ma'nosida kelayotganligini bilib turib ham sini belgilash xato hisoblanadi. Bu B javob 26-chi savolning javobi. Endi oxirgi 27-dan 30-gacha bo'lgan savollarni ko'rib chiqamiz. Har doimgidek birinchi amal qilayotganimiz matnni to'liq o'qimasdan birinchi savolni o'qib olish, nimaligini bilish. Demak, aytayaptiki, hieroglyphics deyapti. The best meaning of hieroglyphs. Hierogliflarning eng zo'r ma'nosi deyapti. Ya'ni izohlab berishimiz kerak ekan. Hieroglif nima? Buni menimcha tarix o'qiganlar ham bilsa kerak. Hieroglif bu rasmli ko'rinishdagi yozuv, misrliklarning yozuvi hieroglif deb atalgan. Shu sababli buni matnni o'qimasdan ham chiqarib olsa bo'ladi yoki matnni ko'rib chiqishga ham ko'rib chiqamiz. Bunday bo'lsa qarang, matnda nima deyilyapti? Birinchi va ikkinchi gapga qaraymiz. Boisi ingliz tilidan tuzilgan abituriyent darajasidagi testlarda matnlarning savoli ketma-ket holatda olinadi. Ya'ni boshida birinchi savolniki, o'rtasida ikkinchisiniki, uchinchisiniki o'rtadan keyingisida, to'rtinchisini gapni oxirida berilishi mumkin. Ushbu holatga e'tibor beramiz va birinchi ikkinchi gapni o'qib olamiz. One of the first written languages came from the very old societies of Egypt. Demak, yozuvlarning eng birinchisi Misr jamiyati, eski Misr, qadimgi Misrda paydo bo'lgan deyapti yozuv tili. Demak, keyingi gapda aytyapmiz, bu misrliklarning yozuv usuli hierogliflar deb nomlanadi deyapti. Demak, bizga kerak bo'lgan qism ham shu edi. Birinchi va ikkinchi gapda berilgan. Demak, misrliklarning qadimgi yozma turi. Bu yerda grekcha haqida gap ketmayapti, grekni chiqarib tashlaymiz. Tosh usti yozuvlari haqida ham gap ketmayapti, stone writing ketadi. Old English writing umuman berilmagan bizlarga, ham misr. Egypt so'zi kerak shu sababli A varianti to'g'ri deb belgilaymiz. 28-chi savolga qaraymiz. What is the meaning of decoded deyapti. Matndan decoded degan qismni topib olishimiz kerak. Boisi decoded nimaligini bilmaymizmi? Demak, matn ichidan topishimiz kerak. Decoded berilgan qismga qarab chiqamiz. Matnni boshida izlash kerak. Decoded qayerda joylashgan? Demak, birgalikda izlayotgan bo'lsak, decoded matnning bosh qismida yo'q ekan. Uni oxiridan izlaydigan bo'lsak, qildi mana language decoded degan qismga qaraymiz. Demak, bu yerda ham ko'radigan bo'lsak, uncha tarjima qilish qiyin ekan. Undan oldingi gaplarga qaraymiz, demak. One was written in a simpler form of the same language and one was in Greek because ancient Greek was a language now so similar to other languages couldn't send it decoded. Deyapti kamiga. Bir xil tillarning solishtirmasi yozilgan
Ve onda grek dili ham bor deyapti. Çünkü qadimgi grek tilini olimlar bilishadi ve ikkita tilini solishtirib tarjima qilishda foydalanishgan deyapti. Demek dekodit bu yerda tarjima qilish orqali degan ma'noda bo'lyapti. Bir tildan ikkinchi tilga tarjima. Boisi grek va misr tilida yozuv berilgan deyapti. O'sha grek tilidagini qadim olimlarimiz qadim grek tilini bilishadi, lekin misrliklarnikini bilmaganligi uchun ikkalasini bir-biriga solishtirma tarjima qilib tillarni o'rganishgan, ya'ni buni 1822 yil Fransuz eksperti qilgan deyapti. Demak, dekodit bir tildan ikkinchi tilga tarjima qilmoq degan ma'noda belgilashimiz kerak. Bu holat C variantda berilgan. To translate the language into another language. Bir tildan boshqa tilga tarjima qilish. A variant tilga qarish deyapti. Tilni yozish deyapti. D variantda yangi tilni yozish deyapti. Bu haqda umuman ma'lumot berilmagan. Boisi grek tilidan misrliklarni tilini o'rganish orqali tarjima qilish bilan amalga oshirildi deyapti. Shuning uchun 28 savolning javobi C variant bo'ladi. 29-da Rosetta toshi, Rosetta Stone'ga qaraymiz. Rosetta Stone qayerda bo'lsa, o'sha joyni topib o'qib olamiz matndan. Demak, Rosetta Stone topildi mana. The discovery of Rosetta Stone in 1799, 1799 yılında Rosetta taşı kaşf kılındı. Fransız armiyasının ofitser tomonidan deyapti. Demek ki yeni kısımlarına karaymış. Bu haqda tolık malumat verilmekte hali. The stone was covered with the cut of an altar announcing a new Egyptian ruler. The stone was partly damaged but the writing was clear enough to be seen. The stone recorded the same message in three different languages. Demek toshga yoz 3 tilda, 3 ta turli xil tilda xabar yozilgan deyapti. Bizga mana shu qism kerak. Boisi testimizda aynan shu qism uchraydi. Ya'ni a rock with writing in three languages. Rock degani stone'ga sinonim bo'lgan so'z. Shu sababli u shunday tosh suratki, unda 3 tilda yozilgan deyapti. Demak, qolganini ko'rib chiqamiz. Fransuz taşı deyip, afsuski bu hata, nega ki Fransuzlar topgan taş bu, aynen Fransuzca taş emas, bu Mısır'dan topilgan. A form of simplified hieroglyphics deyipti, lekin aynen fakat hieroglyph haqida gap ketmayapti, bu ayda 3 tilda yazılgan deyipti, 3 tilning ham yazılış qoidasi, Mısır'dakidek bir xil hieroglyphda bo'lmasa aniq. A kind of Greek language, Gretsiya tillarining bir turi deyapti, bu haqda ham aytilmagan. 29-chi savolning javobi A variant. 3 tilda yozilgan tosh. 30-chi savolga qaraymiz. Eng muhim ta'sir nima bo'ldi? Rosetta toshini topilishida deyapti. Demak, Rosetta toshini topilgandan keyingi voqealar bilan tanishib chiqamiz. Nima bo'lganligini. Endi o'sha into three different languages dan keyingi qismga qaraymiz. One was in hieroglyphics, one was written in simpler form of the language and one was in Greek. Demak, birida hieroglifda yozilgan, yana birida o'sha hieroglifga yaqin bo'lgan tilda va yana birida grek tilida yozilgan deyapti. Davom etamiz. Chunki olimlar grek tilini bilishgan va bu qismini o'qib ham oldik va tushuncha ham mavjud bo'lgandir. Demak, o'sha grek tilini Rosetta toshida 3 ta tilda berilganligini hisobga olib va o'sha 3 ta tildan bitta grek tilini bilganligi uchun olimlar Misr alifbasida yozilgan so'zlarni ham o'qishga muyassar bo'ladi. Shu sababli mana shu holat berilgan variantni belgilaymiz. Demak, Misr iroglifiklari tarjima qilindi deb. Bu to'g'ri javob turib tursin. People learn to speak modern Egyptian languages. İnsanlar zamonaviy Misr tilini o'rganish, gapirishni o'rgandi deyapti. Bu haqda umuman matnda gap berilmagan, olib tashlaymiz. Qadimgi grek tili hozir tarjima qilindi deya. Bu hozir emas, 1799 yilda bo'lgan voqea aytilyapti. Bu yerda nav so'zini borligi xato, sinab tashlaymiz. Olovsiz bu yuqoridagilar barchasi deyapti. To'g'ri javob. Ya'ni yuqoridagilar barchasi to'g'ri bo'lganda B ham C ham chiqib ketmagan bo'lar, shuning uchun D variant deb xato qilib tashlaymiz. Bu 30-chi savolning javobi A variant edi. Misr iyerogliflarini o'qish uchun imkoniyat paydo bo'ldi. Shunday qilib, bugungi testimiz o'z nihoyasiga yetdi. Tahlil 30 tani birgalikda ko'rib chiqdik. Matnli testlarni ishlashda asosiy
maslahatim aytgandek savolni birinchi o'qib olish, keyin o'shanga kerakli bo'lgan kalit so'zlarni, keywordlarni topib olib, matndan o'sha so'z berilgan qismni topib o'qish va variantni belgilash. Matnni to'liq o'qib chiqib, yana kamiga variant ostida savol ishlayotgan vaqtda uni ham o'qib, yana matndan qidirish bu odamni ko'p vaqtini olib qo'yadi. Agar mana shu usulga amal qilib, 4-5 marta mashq qilsangiz, ancha yaxshi natijaga erishasiz va qarib yarim soat ichida 30 savolni to'liq ishlab bo'lib, abituriyent testini, ya'ni berilgan 2 soatdan ziyod berilgan vaqtda 3 marta ko'rib chiqish imkoniyati paydo bo'ladi, agar mana shu usulda, mana shu tartibda ishlasangiz. Agar videoni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizning yon qismidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'ysangiz bo'lgani. Obuna bo'lganlar esa bosib qo'yishi shart emas. Aks holda kanaldan chiqib ketib qolishingiz mumkin. Obuna bo'ling. Kanalga joylanayotgan har bir video haqida birinchilardan bo'lib xabar topasiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi safar ham maxsus testlarni birgalikda ko'rib chiqamiz tahlilini.